Assalomu alaykum. Meni obunachilarim, yaxshimisizlar? Ro'za oylari, ro'za kunlari, ro'za tutib charchamasdan yaxshi duolarda yaxshi ro'zani o'tkazyapsizlarmi? Bugun bitta efir qilay dedim men ham. Zerikdim, dashtaman, qo'y bog'ib beribman. Mana qo'ylarim. Men shu oldingi bir qo'ygan videomda Gold haqida gapirgan edim. Shu o'zimizning yurtdoshimiz chempion Goldga shu yaxshi eson-omon bola chaqasini oldiga ertaroq chiqib ketsin, Xudo kuch-quvvat bersin deganlar bitta obuna bilan bitta podpiska bosib qo'yingizlar. Kanalimiz rivojiga shu Goldning bola chaqasini oldiga ertaroq chiqib ketish uchun bitta yaxshi niyat duo qilib qo'yingizlar ro'za oylari. Bu qamoq degani bu hazil narsa emas. 4 ta bolasi mana xotini bilan 5 tasi mana boqadigan odami yo'q. Boqadigan odami mana qamaldi. Goltam nima qilsin? Masalan bir nimada ishlalmaydi, bir kitman lapatkada bir dehqonchilikda ishlalmaydi, masalanda ishlab pul topolmaydi. U sportni sohasidan ro'zg'or bog'adi. Sohasi sport, uni kasbi sport. Xudoyim taolo endi uni sportchi qilib yaratdi. Shu sport orqasidan yashagan bolada endi. To'g'ri, xatosi bo'ladi odamzodning. Har qanday xatosi bo'ladi, faqat kechirimli bo'lish kerak. Endi ha deb gapiravermaslik kerak. YouTube'da hamma Goldni yomonlab gapirib yotdi-da. Birovni yomonlash o'zi to'g'ri kelmaydi. O'zi dinimizga to'g'ri kelmaydi birovni yomonlash. Ko'z yemish kerak. O'zimizda yurtdoshimiz. Hay, ko'rsak ham ko'rmaganga olib, eshitsak ham eshitmaganga olib, ko'z yemib qo'yishimiz kerak. Endi nima deymiz endi? Peshonasida bor ekan mana shu bolaning. Mayli endi ertaroq chiqib ketsin. U bola ham endi nima? Endi salbiy gaplarda gapirishning hojati yo'q. Ro'za oylari. Mayli endi yaxshini yaxshi desa yaxshi bo'laymish. Yomonni yomon desa yomon bo'laymish dedi. Tingtakni tingtak deyaversang tingtak kattaraymish dedi. Shuning uchun yaxshi u haqida yaxshi gapirish kerak. Yaxshi bola, yaxshi bo'lib ketadi hammasi deyish kerak. Mayli, hayotda bo'ladigan narsada hamma narsa. Odamning boshiga bir tashvish tushmasin. Masalan, mening ham boshimga shunday tashvishlar tushgan. O'zimdan o'tganni o'zim bilaman. Mening boshimdan o'tgan narsa birovga bilinmaydi. To'g'ri, biladiganlar ham bor. Kamdan kam. Uni tushunadigan odamlar bor. Dinni yaxshi biladigan odamlar, odamshavanda odamlar, mehmondo'st, odamning qadri qimmatiga yetadigan odamlar bor. Ko'p ham. Men bilaman qanday odam borligini. Mana o'zimizning mahallamizda, qishlog'imizda mana shunday odamlar bor. Ana unday odamlarning oilasiga havas qilib yashasa bo'ladi. Arzu qilib yashasa bo'ladi. Men ham arzu qilaydim mana shularning oilasida oilam bo'lsin. Men ham shunday odam bo'layin deb havas qilaydim. Lekin hayotim chappasiga ketdi. Erkak kishini bir ishi chappa yirmasin ekan, bir chappa yirsa ketay ekan. Goldga ham xuddi shunday bo'lyapti. Bir ishi orqaga ketdi, mana dalshi yana ketyapti orqaga. Shunday zo'r yigit sinyapti-da. Asta-asta men ham sinib qolishi mumkin. Biz qo'llashimiz kerak. Yaxshi tomonini gapirishimiz kerak. Odamning ham, masalan, yaxshi odamning ham, yomon odamning ham yaxshi tomoni ham bo'ladi, yomon tomoni ham bo'ladi. Yaxshi tomonini olib gapirishimiz kerak. Biz yaxshi odammizmi, yaxshi tomonini gapirishimiz kerak. U yomonlab gapiradigan odamlar sorti boshqa. Ular o'zi aslida yomon odamlar. Yomon odam yomonlab gapiradi. Biz yaxshilab gapirishimiz kerak.
Ular imkoni boricha shu yomonlab gapirganlarni qaytarishimiz kerak. Mana internetda shunday rosa Gold haqida gapiryapti. Bunday edi, bunday edi deb. Kerak emas, birovning ko'tini kovlamas kerak. Butun internet kulgi bo'lyapti-da, butun dunyoga kulgi bo'lyapti. Gala o'zbek bir-birini ko'tini kovlayapti. Nima kerak u? Bir-birini ko'tini kovlash. Bo'ldi, sen birovning ko'tiga javob bermaysan, erta o'lganingda ham u dunyoda sen javob bermaysan uning uchun. Har kim o'zining qilgan ishiga o'zi javob beradi. Har bir o'zidan chiqqan gapga ham javob beradi, qilgan gunohiga ham javob beradi. To'g'ri, Goldga masalan halol emas. Halol mehnat emas. Din iymonda birovning urib burnini qanatish gunoh. Birovni bir chertish ham gunoh. U ringda chiqib tuvalashyapti. Urib pul topayapti. Lekin u halol emas. Halol mehnatning orqasidan birovni urib bas, mehnat qilib topish kerak. Bu birovni urib topish mehnat qilib topishga kirmaydi u. Birovni urib pul topish. Lekin kerak emas, mayli. Har kim o'zi biladi, har kim o'zini qilganiga o'zi javob beradi. Lekin yaxshi ish qilmagan, endi yaxshi bo'lib ketsin, ro'za oylari mayli. Yaxshi duoda bo'lingizlar, ertaroq chiqib ketsin. Agar mening gapimni ma'qullagan odamlar bo'lsa, podpiska bosib, obunani bosib qo'yingizlar. Agar mening gapim yolg'on bo'lsa, noto'g'ri bo'lsa, kommentariyada yozingizlar. Kommentariyani men o'qiyman, bilaman kim qanday yozganini. Mayli og'aylar, yurtdoshlar. Biz ham shu kanalni ochganmiz, YouTube kanalini, mana shu kanalimizda men ham bir gapiray dedim-da. Men ham yuragimdan yoray dedim, men ham qiynalganman. Duo qilib qo'yingizlar men uchun ham. Men ham shu qiyinchiliklarni ko'rmayin endi. Men ham yaxshi o'ynab kulib yuray bola chaqamni oldida. Men ham ko'p qiyinchilik ko'rganman. Mana hozir ham mana shu qizim bilan qo'y bag'iga beribmiz meniki. Qizimiz ikkovimiz. Mana. Like bosing, podpiska bosing. Bizda kanalimiz rivoji uchun. Mayli, ro'zalarda charchamay tutingizlar. Charchamangizlar. Xudo kuch-quvvat bersin hammalaringizga. Hammani ishiga omad tilayman. Yurtimiz tinch bo'lsin. To'kin sochin bo'lsin. Bahorimiz zo'r kelsin. Bug'doylarimiz zo'r bo'lsin. Ko'gal mevalarimiz zo'r bo'lsin. Bizni qo'llaymiz degan men tomon podpiska bosib, obunani bosib qo'ying. Xayr, yurtdoshlar. Obunachilarimiz, rahmat sizlarga. Bizni qo'llab himoya qilganlaringiz uchun, podpiska bosganlaringiz uchun katta rahmat hammalaringizga.